Assalomu alaykum avtobozor obunachilari. Biz Qo'qon moshina bozordamiz. Mana shu qismga Cobalt'larni e'tiborlaringizga havola etmoqchimiz. Narxlari bilan tanishinglar. Qo'qon moshina bozorida qani Cobalt'lar arzonmi, qimmatmi? Barcha yerlardan chiqarishga harakat qilamiz. Hozir videoni mana shu 2022-yilgi yangi Cobalt'dan boshlaymiz syomkamni. Bu yog'i arzonlar, o'sha yili eskisigacha syomka qilib, har xil svetidan, har xil yildan qilib ko'rsatishga harakat qilamiz. Xo'p, ko'rib turganingizda 2022-yilgi 8000 probegdagi Cobalt 4-chi pozitsiya avtomat korobkasi bu. Xo'p, o'zini diski balonida yumshoq qo'yilmagan 8000 yurgan mashina. Ko'rishlaringiz mumkin 8129 km yurgan. Magnitofonlik, Bluetooth bor, lekin disk tushmaydi. Disk buni bu yerga kerak emas o'zi. O'zi Bluetooth telefonga boshqaga ulab olib ishlatishlaringiz mumkin. Avtomat korobka o'zincha qo'lida, naje poli korilar ham yo'q. Ham yo'q zavodski holatda turibdi mashinani ko'rishlaringiz mumkin. Ha, hozir buni narxini bilamiz, nomerlarini aytamiz. Qiziqqanlar aloqaga chiqa olasizlar. Xo'p, orqada mana bu plastigi bo'ladi bilasiz anchada. Aka kirasiya toza, yangi mashina. Gaz pas qo'ymagan, hech qanday o'zgartirish kiritilmagan ekan. Narxi necha pul aka buni? Xo'p, 11700 dan yanaytiraveramiz. Yozing ekan. 11700 kelishiladigan xonasi bor. Xonasi bor. 5 probegi bor, yurmagan. Ha, atak menga umuman yurmagani kerak, to'g'ri salondan chiqqani kerak desa, unaqasi ham bor, ha, qiziqqanlarga. Nomeringiz, uni narxi necha pul? 12400 dan. Unisi 12400 kelishiladi. Xo'p, ko'ringlar, farqini bo'lsa, u 5 probeg, bunisi 8000 yurgan, uje mana razinsani ko'ryapsizlar mana. Ozmoz, nima deydi? Xullas, kimga qaysi ma'qul kelsa, nomeringizni beramiz, aloqa chiqa oladi. 99 kod bilan 996 33 53 raqamlariga telefon qilinglar va tafsil ma'lumotini egalarining o'zlaridan olinglar. Aka, buni tanish bilish so'raganlar bo'lganlar, qancha bermadingiz? Qancha ko'rsa berib yuborasiz? Aka, 11300ga beribman. 11300 naqdga bermadingiz. Kamini qo'ssa berasiz. Mana shu yerda o'zi bugun o'zi 11300 naqdga bermadik. 1-2 so'm kamini qo'ssa berib yuboramiz. Yaxshi, qiziqqanlar telefon qila olasizlar. Cobalt ishki bozoriga ko'ringlar, Qo'qon moshina bozoridan JSV rangdagi Cobalt, ko'pchilik JSV deydi, oddiy xalqimiz Delfin svet deydi, shunaqa svetdagi Cobalt ko'ringlar. Xo'p, 3-chi avlod metan gazda qo'yilgan. Bu o'sha nima bo'lganda davleniya ko'payib ketganda qo'yib yuboradigan narsa maslaman. Xo'p, prostoy tormoz tizimi. Birinchi pozitsiya aka bu? Ha, birinchi pozitsiya. Yurgani qancha? 370 ming yurgan. Kiraskasi bitta eshikda. Qolgan joylar toza. Xo'p, eshitdingiz do'stlar, kiraskalarni bitta eshikda deyapti. Balon holatlari yaxshi. Xo'p, salonini ko'ramiz. Birinchi pozitsiya aytib o'tilgandek, mashina 378 ming yurgan. Nisbat tushadigan magnitofonda hamda bu yoqda mana mexanika korobkasi yili 2013. Xaridorlar so'rayapti. Gazlar aytib o'tilgandek 3-chi avlod metan gaz qo'yilgan. Ko'rishlaringiz mumkin. Zapas bo'lmoqlari. Hozir narxini bilamiz, nomerlarini aytamiz. Qiziqqanlar bo'lsa aloqaga chiqa olasizlar. Kraska mana shu eshikda, qolgan joy toza. Xo'p, narxi necha pul aka buni? 7.5 deyapsiz. 7.5 kami bor kelishiladi. Bankni bera olasiz. Varianti yo'q atak, to'g'ridan-to'g'ri. Xo'p, nomerni aytamiz qiziqqanlarga. 91 kodi bilan 203 73 33 raqamlariga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotni egalarining o'zlaridan olinglar. 2013 ko'ra olinglar. 370 ming. Pulini 7.5 deyapman, kami bor. Kiraskaga chiqqancha deb boraman. Mana shu ishi. Azizsiz birmidi bu? Bir. Kim bermagansiz aytib qo'ysa bo'ladi, uncha bermadim. Ha, 68 ga bermadim. 6800 naqdga bermagansiz. Kamni qo'ssa berasiz, to'g'rimi? Qiziqqanlar telefon qila olasizlar. Nexi uchlardan bo'lsa, deganlarga marhamat, ko'ringlar, Qo'qon moshina bozoridan 2018 yil ishlab chiqarilgan Nexi 3. Ancha-muncha navrotlari bor ekan. Hozir bir chekidan hamma navrotini, boshqasini, ma'lumotlarini, texnik holatlarini yetkazishga harakat qilaman. Kraskalar top-toza deb aytib o'tilyapti, do'stlar, ko'ringlar. Daje mashinada gaz ham yo'q ekan. Konditsionerni ko'ryapsizlar, bu yoqda abezini ko'ryapsizlar, 1.5 abezli motori va germetchlari. Shaharchada haydalgan mashina. Qo'lni shumka qilingan deyapti, bu yoqda mejigar pulti. Diska baloniga e'tibor berasizlar. Zavodski o'zini baloni. Xo'p. Shumka e'tibor berib qo'yasizlar, mashina shumka qilingan. Ko'ringlar.
aytib o'tilgan multimediyali ruli avtomat karobkasi hamda oyoq tagiga polikoylar qilib qo'yilgan ko'rishingiz mumkin. Mashinaning yana bir navrotlaridan bu yoqda video registrator qo'yilgan, bu yoqqa start stop qo'yilgan, start stop va bunga magnetofon qo'yilgan, Nova deb nomlangan. Magnetofon qo'yilgan. Texnik holati zo'r, chiqim yo'q deb aytib o'tilyapti. Mashinani do'stlar aytib o'tilgandek benzinda gaz qo'yilmagan. Buni ko'rsatishingiz mumkin. Aka narxi necha pul buni? 9400 kami bor. Nomeringizni ayting. 99li 885 0006 telefon qila olasizlar. Kobalt ishki bozoriga Qo'qon mashina bozoridan ko'ringlar 2014-yilgi Kobalt ko'rishlaringiz mumkin. Xo'p, konditsioneri bor, ABS bor, tormoz tizimi ABS 3-chi avlodda 3-chi pokoleniya metan gazda qo'yilgan. Xo'p, manaqa davleniya ko'payib ketganda qo'yib yuboradigan ikkita nima ham qo'yib qo'ygan ekansiz. Motor hadovi yaxshimi aka? Hadovi yaxshi. Tasvir qilmayapti? Yo'q. Tasvirlari yo'q. Trassa qayerlarda aka? Trassa 70% bor. 70% kraska bor deyiladi. Endi qayer eshiklarda? Eshik, mana shu. Kirilar, mana shu. Polni nar tomonda kiritdi. Bir taraf polni, i nar tarafda ham. 8000 kami bor deyiladi. Baloniga e'tibor berasizlar. Nima deysiz u balonda? Archa balonmi? Shunaqa deyishadi-yu. Xo'p, ko'ringlar, salonini 169963 km yurgan 2014-yilgi Kobaltni ikkinchi pozitsiya mexanika karobkasi. Mana shu tarafda polni kraska i bu yoqda ham ozmoz joyida bor deb aytib o'tyapti egalari 70% degan ekan tushunib olasizlaringiz. Buni hozir telefon raqamlarini aytamiz, qiziqqanlarga nomerni beramiz, aloqaga chiqib olasizlar. 169000. Narxi necha pul aka buni? 8000 kam bor. 8000 kelishiladi. Bugun qanchaga bermaysiz? Qancha ko'rsa beraverasiz aka? 7000ga bermadik. 7000 naqdga bermadik. Kamini qo'shib so'rasa berasiz. Nomeringizni aytaymi qiziqqanlarga? 33lik. 33 kod bilan. 623 77 00. Raqamiga telefon qilasizlar, batafsil ma'lumotini egalarining o'zlaridan olasizlar. Variant batir qilasizmi yo faqat naqdga berasizmi? Faqat naqdga ekan savdosi do'stlar. Lexus 3lardan bo'lsin deganlarga mana do'stlar, Qo'qondan 2021-yil ishlab chiqarilgan kraskalari top toza, endigina 65 ming yurdi deb aytib o'tilayotgan Nexia 3. Baloniga e'tibor berasizlar. Yumshoq balon qo'yilgan. Kraska toza. Buni do'stlar yurganini 65 ming yurdi deb aytib o'tishyapti egalari. Bu yo'q mana Bluetooth magnetofoni, mexanik karobkasi, gazni emulyator, demak mashinaga gaz qo'yilgan, motorni ochib yurmadim. Orqasi ochiq ekan. Hoppa. Ko'ringlar, temir metan. Texnik holatlari yaxshi, mishi tayyor deyilyapti. Mashinani chiqim yo'q edi xolosa. Narxi necha pul aka buni? 90 so'rayapti sizga. 9300 kami bor kelishiladi. Bizga beramiz. Demak, eshitiladi bo'lsa 93 kami bor kelishamiz deyapti egalari. Buni qanchaga bermas aka? Qancha bo'lsa berar ekan? 87,5ga bermadi. 8750 ga bermadi. 91,5. Kamini qo'shib so'raganga beramiz deyapti. Demak, qiziqqanlar, ishbozlar telefon qila olsa nomerlarini aytamiz. 90 655 02 22. Kod necha edi? 91. 91 kodi bilan 655 02 22 telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalarini o'zlarini olinglar. Kobalt ishki bozoriga 2020-yil ishlab chiqarilgan avtomat karobka Kobalt oppog'idan ko'ringlar. Xo'p, o'sha zavodskoy diskasida balon yumshoqmi aka? Yumshoq balon. Yumshoq balon, yangi holat, yaxshi holatda ekan balonlari. Holati zo'r balon. Balonni holati yaxshi. Aytib o'tilgandek, 4-chi pozitsiya ko'ringlar, 66726 km yurgan. Avtomat karobkasi va disk tushadigan magnetofon. Hozirgi kunda chiqayotganlar bez magnetofon chiqyapti. Agar magnetofon ichsa disk tushmaydigan chiqyapti. Ko'ringlar, poligini, chexolini o'zini davra qiling, ip bilan. Oppa.
Maşina tayyor, hiç narasi o'tmaydi. Minin o'zi. Demak, bechkim holat degan. Bechkim holatda deyapti, orqadan ko'ringlar. Gaz qo'yganmiz aka bunga. Propan, turinchi pakaningni propani bor aka. Qani, ezib olmaysizmi aka? Propan ekan bo'lsa gazi. To'rtinchi pakalini deyapti egalari. Demak, hidi chiqmaydigan yondan. Zapas baloni mana yuqorida turib ko'ringlar, zapas balonlari mana shuni 10 nida, xuddi mana shu razmerdagi mana ko'ringlar, mana 42 talikmi? Bir foyga 42 ta deydi, bir foyga 48 ta deydi, o'shunaqa razmerdagi propan gaz balonda. Aka, kraska toza? Kraska toza. Kraska toza, 66 ming. 70-lari yo'q, 4-chi paketdan hech kim yo'q propanda, narxi 11200 dan tushib beramiz. Qancha? 11200 dan tushib beramiz. 11200 kami bor kelishamiz deyapti egalari. Qiziqqanlarga nomerni beraylikmi? 99000. 99 kodi bilan 728 81 13 raqamlarga telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalarining o'zlaridan olinglar. Aka, buni bermagansiz, aytib qo'ysak bo'lmaydi, unchaga bermadi, uncha ko'rsa berar ekan deb. 67 ga bermayapsiz aka, qo'shilsa beramiz. Demak, 6700 ga 10700 ga bermayapsiz. 10700 ga berilmayapti. Kamni qo'shib ko'rsa beriladi, xolos. Qo'shib. Ishki bozorlarga telefon qila olasizlar. Nexus 3 ni puli yengiroqdan chiqaring deganlarga ko'ringlar do'stlar. Qo'qon mashina bozoridan 2017-yil ishlab chiqarilgan Nexus 3 ko'rishlaringiz mumkin. Mashina do'stlar zavoddan, salondan sariq rangda chiqqan ekan. Egalarining aytishlari bo'yicha bizga shunaqa ma'lumot beryapti. Aka, salondan, zavoddan sariqqa buyurtma qilgandik, sariq chiqqandi. Uydagilarga yoqmadi, mindik, ozmoz mindik, sariq yoqmadi. Oqqa assujit qilib, septik sariq ustidan deb aytib o'tishyapti egalari. Hozir bir chekadan qolgan ma'lumotlarni yetkazib, e'tiborlaringizga havola etishga harakat qilamiz. Ko'ringlar, gazlar injektorlik 4-chi pakalini metan gazda qo'yilgan ekan. Motor xadovi yaxshimi? Chotki. Minib ko'radi, yoqsa pul sanaydi, shunaqami? Meteor olib qo'yganmi? Buni bilmayman, meniki bas mashina o'rtam. Kelishaverasizlar, ko'rib mashina yoqsa, hali olinglar, majburli bo'lib. Ha, narxi necha bo'l buni? Narxini endi aka 7200 deyapti, kelishamiz endi 1200 dollar anaqa bo'ladi. Demak, 7200 kami bor kelishiladi. Qanchaga bermaysiz buni, qancha qo'ysa berib olasiz? 7100 ga variantga so'rashdi, bermadim. Variant yo'q o'malay. 7100 ga variantga so'radi, bermadiz. Nech pul puli bor edi boshiga? Boshiga 4000 bor edi. Boshiga 4000 bor edi ekan, qolganini o'sha kelishilgan muddatda bering. 7100 ga degan ekan, bermadi mashinani. Buni aka 3000 bilan chiqadi, lekin bermaysiz. Bankga. Buni qarang. Yurganini qancha dedingiz? 175. 175 ming yurdi. Motor hadovi yaxshimi? Zo'r aka. Rasodlari yo'q a? Nomerni ayta olmasa qiziqqanlarga. 94lik. 94 kodi bilan 94lik. 327 85 95. Necha? 327 85 95 95. Telefon qila olasizlar. 7200 kelishamiz deyapti egalari. Xo'p, aytib o'tilgandek, saradan oqqa qilinganmi shunaqami? Xo'p. Salonlarni ko'ringlar. Aka, shart emas, o'tiraveringlar. Avtomat korobka ko'ringlar, Bluetooth media tizimi. Yurgani qancha edi? 178 ming yurgan avtomat korobka. Mana do'stlar, so'raganlar bor edi. Avtomat korobkani arzonidan chiqaring deganlarga mana 7200 kami bor kelishamiz deyapti egalari. Demak, qiziqqanlarga nomerlarini aytdik. Telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalarining o'zlaridan olinglar. Qizga 20 deb aytib o'tilayotgan Cobalt oppog'idan 2-paysa aka bu? 2-paysa Cobalt qancha yurdi? 200 ming yurdi. Balonlaringiz? Hop, ko'ring, mana do'stlar. Eshikdagi nima bu aka? Hop, 229 ming yuribdi mashina. 2019, 229 ming normal yurgan 2019. Gazlari 4-chi pakalini ekan, konditsioneri bor. Xo'p, mexanika korobkada chexol uzun davrda taqilgan mashinaga. Xo'p, puliga ham bor, qo'yib beraveringlar. Puliga ham bor deyapti. Orqasini ochish uchun knopka qilinmayapti. U yonadimi kech paytda? Demak, ko'ringlar. Krasi qayerlarda?
Reske yok. Ozgun nasıl var? Petno. Nomiga. Messenger'da. Maşetta petno mı rektofkan bu? Rektofki. Bunu maşkolatta koyayım, koldumda sürge koyayım. Ha, sepilmeyen mi? Ha, sepilmeyen. Bilinip dursun da, işte o kreske bulmayayım. Koldumda sürge koyayım. Ha. Kerçede köçür varmaz da geçiyorum. Ha, şunu ağırlı. O 90 tane temir, onun tagi de zapas balonları. Suvayları bütün kaltaki o diyor size. Hop. Az yine rektofkası var, şey işiydi. Ya da yapmam rektofkası. Kanı ne diyor? Türk mü? Ha. Uzun halat Türk mü? Uzun halat Türk mü? Halat eğilme ya. Çıkamıyor mu motor hada oydaki? Yok. Rastkot, motor hiç yok. Rastkot, istemiz. Ha, torunç bakarıyla mi tane kendi yazları? Motor hada oy ne yapsa diye yapsız. Kendisine bir abiz var. Özmüngen maşına bakar mı? Ha, gel. Özmüngen dostlar, ikilerden köşe tepe maşına. Özleri müngen maşına iken. Orundalar kızı dediniz mi? Olsu değil mi? İkiler. Fotoğrafı. Bir evra mı bu? Bir evra. İki. Adaşma yapsın mı? Bu erkek kızı mıydı sizin? Ya öz kıldır yalnız kız gidiyor. Ha kıldırılı yana yani dostlar ama. Zavat koy. Ha kıldırılı yana yani. Demek bu Aziya bolat da ki evramaz. İkinci payı. Hop ikinci payı ise Aziya dostlar. Narx neç bul? 10 bin diye bize ki kelişir olur. Kamı bor. 10 bin kamı bor kelişirler de. Bugün kança ki vermez. Kança kosu ver varaz. 9 ge vermadi. İki tepasi bo'lsa gaplashdi. 9 ming naqdga bermadingiz, kamini qo'shib berasiz. Nomer zat edim qiziqqanlarga. 97 kod bilan 501 044. Telefon qilinglar, batafsil ma'lumotini egalarining o'zlaridan olinglar. Baram barter bo'lan bo'lmaydimi? Kelishilaverar ekan. Kelishilaverar ekan do'stlar.